Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyevga murojaatimiz. Biz Buxoro viloyati Keshku tuman Chibog'ona fuqarolar yig'inida yashovchi nuroniylar va namozxonlar nomidan yig'ilyapmiz. Chibog'ona fuqarolar yig'ini tumandagi eng katta hududlardan bo'lib 4 mahalla 22 qishloqda jami 15,350 nafar aholi istiqomat qiladi. Hududda jome masjidi yo'qligi sabab hududdan 10-15 kilometr uzoqlikdagi Xo'ja Keshku va Bobo Arab jome masjidlariga qatnab juma namozini ado qiladilar. Lekin keksa yoshdagi nuroniylarga uzoq yo'lga borib kelish qiyin kechyapti. U yerda ham jamoat ko'pligi sabab ko'chada ibodat qilyapmiz. Qish sovuq, yoz issiq. Sizdan yordam umidda yangi masjid uchun ruxsat va joy bersangiz, hashar yo'li bilan qurishga biz tayyormiz. Kechagi Namangan viloyatida qilgan tashrifingiz chog'ida bir xonadonga mehmon bo'lib, azon ovoziga muhabbatingizni ko'rib va islom dini mohiyati haqidagi fikrlaringiz bizni xursand qilib, umidimizga ishonch kirgizdi. Vatan uchun, xalq uchun, dinimiz uchun qilayotgan yaxshiliklaringizga bizlar ham xayrixohmiz va xalq orasida shukronasini qilib yuribmiz. Biz 400 kishilik namozxonlar nomidan sizga murojaat qilyapmiz. Murojaatimiz ijobiy hal bo'ladi degan niyatimiz. Bizlar bir necha marotaba tuman viloyat hokimligiga, tuman viloyat dini vakilligiga murojaat qilganmiz. Lekin natija bo'lmadi hozirgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli Shavkat Miromonovich, albatta mana shu sizni qo'llab quvvatlaydigan aholini, xalqimizni siz arzini eshitasiz degan umidda sizga iltijo qilib murojaat qilyapmiz. Bizlarni murojaatimizni ijobatsiz, javobsiz qoldirmaysiz degan niyatdamiz. Shuning uchun mana shu yoshlarimiz ilm olishga muhabbatli bo'lib, albatta diniy va dunyoviy ilmsiz hech narsaga erishib bo'lmaydi degan sizni qimmatbaho fikrlaringizdan kelib chiqib, mana shu bugungi yoshlarimiz shu masjidlarga sizni tashabbusingiz bilan Buxoro viloyatiga, Buxoro shahrida ochilgan oliy islom madhadi va undan tashqari 2 o'rta maxsus bilim yurtlariga ilm olayotgan qori Qur'onlarimiz, imomlarimiz xalqimiz orasiga kirib bizlarga, yoshlarga, xususan mana shu axloq-odob masalalarda masjidlarimizga ma'ruzalar qilib, xalqimizga da'vat qilib, tinchligimizni saqlashga va yurtimizni obod bo'lishlariga, hissa qo'shishlariga o'zingiz bizlarga madad berishingizni sizdan iltimos qilib so'raymiz. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh.